Bana daraxtni ko'rsatib, endi gapirishni boshlaymiz do'stlar. Chunki boyagi kommentlarda yozganda gapirishim ko'rsatganda gapirishim shart emas. Chunki odamlar o'qiydi. Odamlar o'qiyotganda xayoli o'qishda bo'lsin dedim. Uni mag'zini chaqishda bo'lsin dedim. Men uchun yangilik bo'lgan narsalar yo'q u yerda deyarli. Xalqning fikri bilan mening fikrim judayam umumiy. Endi texnik muammolarni gapirishyapti, ovozini pastligini, boshqa. Ularga ahamiyat bermayman, chunki bu prinsipial muhim emas. Muhim narsa bu nima bo'lyapti va nima qilishimiz kerak. O'z-o'zidan tushunarli, geosiyosiy qozon qaynashi yana tezlashadi va bu endi orqaga qaytmaydi. Buni 1 yil, 2 yil oldin aytganman. Bu qozon qaynashni boshladi. Urush boshlanishidan oldin aytganman va bu oxiri nihoyasiga yetkazadi. Maqsadni ham tushuntirganman. Eng birinchi maqsaddan boshlanish kerak. Bu narsalardan boshlashdan maqsad ikkita narsa. Planetani qutqarib qolish. Buni qayta-qayta aytganman. Ko'ringlar videolarni. Ikkinchisi Xitoyni, ya'ni Sharqni ekspansiyasini kak sivilizatsiya sifatida ustuvor bo'lib qolsa agar bular hech narsani ayamaydi. Ya'ni G'arb ham shunaqa, G'arb ham hech narsani ayamagan shu paytga, shuni yaxshi bilinglar. G'arb ham, Sharq ham kim gegemon bo'lsa, ular o'zlarini dunyoda nima? Butunlay ustunligini ta'minlash uchun eng qo'ldan boy berib yubormaydi. Shuni dunyo tarixida juda ko'p bo'lgan. Va qandaydir tashqi ta'sirlar, masalan, iqlim o'zgarishi yoki qanaqadir bir o'sha kuchaygan imperiyalarni ichkaridan zaiflashib qulamaguncha ana shu status quo saqlangan. Qachon u o'zgargan? O'sha imperiyalar o'ziga ishonib ichkarida sotqinliklar, xoinliklar boshlagan. Masalan, turkiylar dunyoni egallaganlik haqida men ko'p olib chiqaman. Buni endi dunyo tan olyapti, chunki ko'chmanchilarning o'ziga xos ustunligi u dunyoni hamma qismini xos bo'lgan bilimlarni o'sha sharoitdan kelib chiqib flora, fauna, turmush darajasi ham boshqacha bo'ladi. Hamma bilimlarni o'zlariga akkumulyatsiya qilgan, ularni keyin qaytadan formatlashtirib, standartlashtirib turib, ya'ni tayyor umumiy foydalanish uchun tayyor mahsulotga olib kelib, yana xalqlarga qaytib bergan. Shuning uchun ham u turk ko'chmanchilar, ya'ni turkiylar tilni bergan, davlatchilikni bergan, dinlarni bergan. Tamom vassalom. Boshqa gap yo'q. Lubbo'yingiz problema. Endi turkiylarni parchalanishi oqibatida uyg'ongan G'arb, ularni bilimi asosida, o'shalarni bilimiga tayangan asosida oxirgi katta o'zgarish, revolyutsioner G'arbdagi o'zgarish 1492 yilda bo'lgan. 1492 yilda kak raz Amir Temurda, menimcha u fitna bilan o'ldirilgan, bu mening va matematik modelni xulosasi. Uni o'zi o'lishi mumkin emas edi, chunki uni dushmanlari juda ham ko'payib ketgan. Oxirgisi o'sha Xitoydagi poluslar edi. Poluslar nafaqat Xitoyda, uni qarindoshlari hozirgi Qrim, Ukraina, Kavkaz territoriyasidagilar. Ya'ni bular agar Amir Temur Xitoyga yana qaytib yetib borsa, haligi nimalarni, isyonchilarni, o'zi qo'yib kelgan armiyani qilichdan o'tkazar edi. O'zi uni qo'ymoqchi bo'lmagan Amir Temur xristian armiyasini qo'ymoqchi bo'lgan. Chunki xristian armiyasi unga sodiqroq bo'lgan. Lekin poluslar, chunki xristian armiyasi yo'q, pushkin bilan forsni olamiz degan. Mayli, bu narsalar tushunarli. Umuman 1492 yilda, ya'ni Amir Temur o'tgandan keyin 89-90 yil taxminan o'tgandan keyin hozirgi Ispaniya, Portugal territoriyasidagi 750 yillik musulmon mamlakatni qo'lga kiritishni faqat Amerikani qo'lga kiritish. Amerika haqida ham juda ko'p narsalar noma'lum. Turkiylar territoriyasi bo'lganligini odamlar hali yashiradi, lekin allaqachon uni yashira olmaydigan holatga kelgan. Hech qachon yashira olmaydi. Olimlar ham chiqyapti, prezidentlar ham chiqyapti o'sha 14 yilda Erdo'g'onni o'zini murojaat. Olimlar bag'dan bosim qilgandan keyin oxiri chiqib aytgan. 8-chi asrda biz Braziliya deydik, jami masjidlarni qurganmiz. Afandi bir narsa deb otlarigacha. Amerikadagi olimlarni o'zlari tan oldi. O'sha Amerikani kolumb ochmaganligi va ungacha
U özü uşa Müslümanlar kıyması da İspanya'da yutu bilim kursusuna geçilir. Uşa kıyma da uşa kartelerde ve uşa matruslar bilen uşa Müslümanlar daim Kuba'ya gelip tilavat sanama yetkiyen tilavat kılıydıgen her daim tilavat kılıydıgen cami meçit ve altı yaşa geldiğini. Amerika'nın alımlar üniversitede ders veriyor. Şimdi buna hiç kanka vaprosu yok. Ben Türk dili bu Avrupa'nın tilleri yani Türk dilinden kep çıkarlıgını oğlumla elli kaçan tan alıştı başladı. Ular afisani derecede bir reklam akıması ya. Peki en tanıklı oğlumlar ucu tan aldı. En kalenli yap kayırdı. Demek Şark tan aldı, Gart tan aldı, Türkiye bu magavuşa, Uruslar tan aldı. Demek ki biz özümüzün şu, ana şu asosçilerinin avlatları yaşadığımız Özbekistan'da tan aldılar yani. Kırgızistan'da, Kazakistan'da bu hakta hareketler var. Lakin onlarda ilim yetişmedi. Onlarda nazar yetişmedi. Mahmudjon Qosqorov nazariyasi. Lakin beni kuzat ettim. Oşa Kırgızistanlı ya ki Kazakistanlı dostlar. Oşa alımlarga ne deydi? Rekomendasiya qilish kerak. Unaqa qilmaydi. Ali Jubayevlar meni ko'radi, kuzatadi. Jubayev iqtisod bo'yicha chiqadi-ku. Ana shu Jubayevlar nimaga o'sha Qozoqdagi tilshunos olimlarga nima qilmaydi? Nima uchun ortiqcha ish bo'lsa kerak-da unga? Endi Jahongir Muhammad sizni til ilmingizni kuzatadi, sizni gapingizni aynan takrorladi dedi. O'sha qaysi gapida, qaysi minutida men ko'rsatdinglar? Men Jahongir Muhammad tardan kuzatmayman. Jahongir Muhammadni eng ko'p endi men o'zim ham aytganman, u meni fikrlarimni takrorlashini. Nafaqat til bo'yicha, boshqa bo'yicha. Til bo'yicha meni fikrimni takrorlagan joylarni menga tashlanglar silkasini. Jahongir Muhammad ko'p narsalarni yashiradi, o'zini millatini. Millat gap millat emas. Eron ekanligini hech qachon aytmagan. Men o'sha ham qishloqligi yigitidan mana shu ham qishlog'i menga aytib berdi. Eronni 100% Eronni u kishi tan oladimi desam bilmadim dedi. Telefon qildiring, ulab bering menga dedi. Men unaqa qilmadim dedi. Gap nimada bo'lmasa, agar odam millatidan qo'rqadigan bo'lsa, yashiradigan bo'lsa, u yerda nimadir bor. Bu bir gap millatchilik haqida gap ketmayapti-da. O'zbekistonda nima uchun bunaqa sharoit? Ya'ni dashnoqizm, forsizm, arabizm, urusizm aynan O'zbekistonda dedim. Kimdir yozdi, Samarqand, Buxoro, Tojikiston poytaxt degan isbotlang degan. Bu Amir Temur davrida ham, undan keyin ham Osultonlik davrida, Buxoro xonligi davrida ham, Amirligi davrida ham Tojikiston Buxoroga qaragan. Tushunyapsizmi gapimni? Ya'ni Tojikistonga Buxoro qaramagan, Buxoroga Tojikiston qaragan. Ya'ni poytaxti markazi Buxoro bo'lgan yoki Samarqand bo'lgan. Turkmanistonga Xiva qaramagan, hozirgi Xorazmda Xivaga Turkmaniston qaragan. Qo'qon Qozog'istonga yoki Qirg'izistonga qaramagan, Qozog'iston va Qirg'iziston Qo'qonga qaragan. Ya'ni men aytgan shaharlar poytaxtlar bo'lgan. Ana shu poytaxtlar hozir bugungi O'zbekiston territoriyasida. Ana shu shaharlarda asosiy ma'naviyat shakllangan, asosiy mafkura shakllangan, mafkuraning o'chog'i, manbasi, generatori bo'lgan joylarni bular juda ham qattiq nazoratga olgan. Uruslar ham, arablar ham, dashnoqlar ham, forslar ham, tushunyapsizmi gapimni? Shuning uchun ham bizni O'zbekistonda o'zbek tili o'zbek nima gapirsa ham uni tovushini agar shundaycha harfga aylantirsangiz xato chiqib turadi. Chunki bizni tilimiz emas. O'shaning uchun Jahongir Muhammadni fikrlari bir tomonda to'g'ri deydi, chunki gapini tushuntira olmaydi degani to'ppa to'g'ri. O'shani Jahongir Muhammad shunday gapini tovushini harfga aylantirsangiz xatosi chiqadi. Lekin meni fikrlarimni shundaycha nimaga aylantirsangiz harfga aylantirsa xato chiqadi. Gap unda emas, keyin menga yozishadi, Jahongir Muhammad haqiqatda ham chiroyli gapiradi, yaxshi shakllantirasiz, o'shandan o'rganing deydi. Albatta bu o'rganish qochmaydi, men Jahongir Muhammadni o'rganishim mumkin. Mendan chiroyli gapiradi, chiroyli shakllantiradi. Kamol Rabbiyev. Lekin sizda tanlov, chiroyli aldab, chiroyli gapirib sizni aldaydigan odamga ergashish siz uchun, hayotingiz uchun, kelajagingiz uchun ma'qulmi yoki bo'lmasa gap uncha chiroyli emas, lekin haqiqatni gapiradi. Gap qayerda? Mana shunda. Tushunyapsizmi? Odamni, inson hayotini davomida, sivilizatsiya davomida odamlar ko'proq
saqov tilida, barmoq tilida gapirgan. Daje gapirmagan, men onam bilan bolaning orasidagi nima deydi? Bola onasi, ona bolani shunday qarab, rangiga qarab turib uni ahvolini bilgan. Ya'ni odamlar ba'zan hattoki gapirmasdan ham bir-birini tushunadi. Bu faqat instrument. Qanaqa chiroyli gapirish, qaysi tilda gapirish, qanaqa qaysi kanalda, optik kanaldami, akustik kanaldami, inglizcha mi, ruscha mi, forscha mi, o'zbekcha mi, bu instrumentlarni shakllari. Lekin instrumentga nisbatan maqsad ma'qul, mohiyat ma'qul. Mohiyat haq bo'lsa, Mahmudjon Qo'chqorov fikrlari haq bo'lsa, u har qanday uni shaklidagi, ya'ni instrumentidagi, ya'ni uzatish instrumentdagidagi kamchiliklar bu nisbatan kamroq ahamiyatlida, tushunyapsizlarmi bu yerda. Masalan, Jahongir Muhammadni nima uchun olaman? Chunki namoz Nurmagomedovga nisbatan aqlliroq. Namoz Nurmagomedovdan ko'ra albatta Jahongir Muhammad tipichniy men uchun. Aldovchilar deymanda. Aldash qandaysizlar aldaydi deb. Yoki bo'lmasa nima desam bo'ladi. Yoki bo'lmasa Bobomurod Abdulla nima uchun olmayman? Yoki bo'lmasa mana menga doim yozishadi anavi nima bir narsa knopka deydi nima xush xush isbat xush deydi. Ularni xalq o'zi shundoq ham biladi chunki ularni maskasi unchalik ham mustahkam emas. Lekin Jahongir Muhammadga o'xshaganlar juda ham ehtiyotkor. Juda ham ehtiyotkor. Uni ularni fosh qilish ancha qiyin narsa. Men o'zi pashni fosh qilish darajasiga yaqin kelib qolganligi uchun xalq o'zi ko'rishni boshlaganligi uchun o'tgan safar o'zini bozorga qo'ydi. Meni gapimda aytmadi lekin meni fosh qilishyapti demadi. Uni o'rniga aytdiki, siz qarab qolgansiz, endi chiqmay qo'yavering deyishdi dedi. U gap o'zlar o'zini ichidan chiqadigan gap menimcha, endi bahona qilish kerak. Sizlar chiqmay qo'yaveringmi? Agar chiqinglar desanglar, like qo'yinglar dedi. Endi bu kak tipichniy bozorga qo'yish o'zi. Mayli. O'shaning uchun kimdan kim o'sha men til bo'yicha fikrlarimni o'g'irlagan joyi bo'lsa menga tashlanglar, men uni ko'raman. Chunki men hammasini videolarni ko'rib yotganman. Nima uchun Jahongir Muhammad Makka mushlari? Men formulani tushuntirishim uchun shu formulani qayta-qayta tahlil qilib sizlarga tushuntirishim kerak. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni unga har xil misollar keltirib har xil aytaylik bir namoz mo'minni bir Bobomurod Abdullani yana bir boshqasini qilaversam bu muammoni mohiyatini tushunmaysizlar. Muammoni mohiyati nima degan bo'ladi? Muammoni mohiyati 32 yildan beri o'sha Karim davrida aldab kelayotgan o'zlarini soxta muxolifat, ya'ni ular tanqidsizlik kelganlar sizlarni aldayapti. O'shalar orqali sizlar aldanyapsizlar. O'sha ozodlik, o'sha yoki o'sha erk partiyasi va hokazo. Ya'ni bu agar sizlar ana shular bo'lmasa, sizlar o'zlaring hal qilardinglar. Kerak bo'lsa ko'chaga chiqib ketardinglar, Qirg'izistonga o'xshab ketib kerak bo'lsa yangi boshqa chorasini izlardilar. Lekin bular sizlarni yo'naltiradi-da. Men o'sha haligi saylov masalasida aytdim-ku, tanqid qilib saylash arafasida saylash tomonga burganini men konkretni isbotladim. Yana nima kerak sizlarga? Yana nima kerak? Misol uchun mana bizga qarshi chiqqanlar uchtasi ana o'qoncha bilan o'qonchaning qo'shib uchtasi uchovini ham xudo jazosini bildi, endi o'ldi deydi-da. O'shani ham olib chiqdim, meni o'ldirganga chiqaryapsiz. U Jahongir Muhammad o'ldirish shartmas. Bu ularni mana shu tizimda, qaysi tizimda agar himoya qilayotgan bo'lsa, xalq aldi. Ular bitta nam yo'g'i bilan odamlarni yo'q qilishga tayyor. Menga shu xalaq beryapti, Mahmudjon Qo'chqorov desa, u shartmas shuni o'ldiringlar yoki oilasini nima qilinglar deyish shartmas. Ular qiladi keyin xudo jazosini berdi deb olib chiqaveradi. Uchtasi padriyat menga qarshi chiqdi. Tanqid qilib qarshi chiqdi, xudo o'zi jazosini berdi. Men o'shancha aytdim, xudo bilan telefonda gaplashdingizmi dedim. Chunki Nozik bilan telefon qildi deganiga nima yo'q qildim-da, haligi saylov oldi nimasida fikri o'zgarib qolgan. Prinsipialda bu juda ham tushunyapsizlarmi, formulani ko'rsatadi. Formula uni mohiyati. Xo'sh, bu bir. Demak, biz tanlov qilishimiz kerak. Bizda maqsadmi? Haqiqatni, mohiyatni tushunish maqsadmi yoki chiroyli shakllantiradigan yoki chiroyli gapirishni quloqimiz maza qilib eshitishi biz uchun muhimmi? Mana shundan kelib chiqinglar. Mahmudjon Qo'chqorovni eshitmay qo'yinglar, agar fikrlari, ovozi yaxshi bo'lmasa, fikrlari oldi qochdi bo'lsa. Men sizlarga oldin ham aytganman, men parallelni
paralelni nima uchun men boshqalar o'sha tilshunoslar yoki siyosatshunoslar yoki iqtisodchilar ko'rmagan haqiqatni men sizlarga ko'rsatyapman. Iqtisoddagi tengsizlik nima dunyodagi hozir zamonaviy qullik xo'jalik rivojlanmasi formulasi. Iqtisodchilar bu faqat o'sha lag'mon ishi, ilish bo'yicha men chiqarganman. Bo'lmagan gap bu mehnat samaradorligi. Farqsa 10% farqlar. Hozir hamma texnologiya o'sha mashina, o'sha mashina bizda, o'sha liniya, o'sha liniya, o'sha xolodilnik, o'sha mikrovolnovka pech, o'sha mashina, o'sha shopir A nuqtadan B nuqtaga olib boradi. O'sha o'qituvchi A, B, C, B, C ni o'rgatadi. Bunaqa oyliklar farq qilishi mumkin emas, hech qachon. Chunki bunaqa oylik farq qiladigan bo'lsa, investorlar shundaycha o'sha yerga boradi-da. Chunki oylik oz-ku, bu yerda masalan 5000, 10000 dollar bermaydi oyiga. Ularga 1000, 2000 dollar berib, o'sha yerda ishlab chiqarishidan boshqasini olib teng bo'lib bozor to'yinmagan. Lekin nima uchun shunaqa bo'lmaydi? Chunki izolyatsionizm. Ular izolyatsiya qilib qoladi, xalqni ezib, xalqdan o'g'irlab, bularni bankiga qo'yib yuboradi. Ko'ryapsizlarmi? Bu ya'ni bu hech qanaqa bozor iqtisodiyoti emas. Hech qachon haligi qayga borma bor, tor hamma joyda bor, toshni tarozi degan gap buzilganda qachon. Ana shu buzilishini men aytdim-ku, futureslarni oldindan o'sha Wall Street'ga o'xshagan nimalarda, birjalarda narxi o'zgarishi oldindan ularga ma'lum bo'ladi. Chunki viloyatli mamlakatlar, masalan, Amerika yoki boshqa mamlakatlarda endi prezidentlar aytgan gap urush qilish yoki ugroza qilish Eronga yoki Shvetsiya, Koreyaga yoki bu narsani aytishi birdan birjadagi qimmatli qog'ozlarni, futureslarni narxiga ta'sir qiladi. O'sha gaplarni hali chiqmasdan turib bu Wall Street'dagilar biladi va o arzon bo'lish oldindan ma'lumlari ma'lum-ku. Bu gapdan keyin nima bo'ladi? Bozor qayerga qarab ketadi. Sotadi, qimmat bo'ladiganlarni oladi. Mana shuna qilib tebranish, ya'ni kalibani, wave, wave'dan foyda qilaveradi, hech narsa qilish shart emas. Hech qanaqa iqtisodiyot bilan aloqasi yo'q bu narsa. Ya'ni sog'lom bozor iqtisodiyoti. Bu narsalarni iqtisodchilar aytgan yo'q-ku, men ochib kishiganman. Endi shunaqa tilda fundamental yagona ilmiy empirik nazariyasi boshqa bo'lmagan. Bu bo'yicha ma'muzun qo'shqorib nazariyasi. Demak, bu ham dinni inkor etmaydi, odam atoga xalq Xudo tomonidan berilgan degan. Demak, bu olimlarning fikri bo'lgan o'sha qadimgi. Ham bu dunyoviy metod, ilmiy metodlar orqali hozirgi dunyoviy olimlarga isbotlay oladi. Ko'ryapsizlarmi? Endi shunday bo'ladigan bo'lsa, mana shu ilmlarga erishish uchun front darajasiga chiqish uchun men to'xtovsiz o'ylashim kerak. Mana masalan, men ertalabga yaqin tushimga kirgan narsani aytaman hozirlarga. Ya'ni men ham kerak bo'lsa tushimda ham, umumda ham, hattoki mana shu sizlarga jonli qilib turganda ham xayolimda haligi kompyuter protsessori boshqa programmalar bilan ishlayveradi, vichisleniya ham qilaveradi, ham bittasi boshqasi bilan siz ko'rasiz, qolganlar ham ishlayveradi. Odamda ham shunaqa qilish mumkin. Men 3 ta narsani deb aytmayman, lekin 2 ta narsa doim ishlaydi. Bittasi meni doim ilmiy faoliyatim. Hamma sohada bu dunyoni bilish bo'yicha. Qaysi sohada demang, bu dunyoni bilish. Dunyoni bilish bo'yicha hali ilmni front yetib bormagan, hali kitoblarda eksplisit bilimlar yo'q, ya'ni na kompyuterda bor, internetda, na kitoblarda bor, na uni biladigan odamlar bor. Ana shu frontda siz ketishingiz uchun siz to'xtamasligingiz kerak fikrlashdan. Bitta odamning umri inqilobiy ilm qilishga juda ham kam, shuni yaxshi bilinglar. Siz endi o'shani tezlatish uchun boshqa kitoblarni boshqalarga o'qiysizda, uni qabul qilishingiz kerak. Agar o'sha boshqalarning kitobida bitta xato ketgan bo'lsa, siz ham xato yo'ldan ketaverasiz. O'shaning uchun men noldan boshladim. Ya'ni tabiat mantiqini, jamiyatni gapiruvchi, tilchi gapiruvchi, siyosatchi gapiruvchi, iqtisodchi gapiruvchilarni fikrlarini inobatga olmasdan noldan, ya'ni tabiat mantiqidan boshlaganligim uchun menda butunlay yangi natijalar berdi. Ya'ni shuni bildimki, dunyoni boshqaruvchilar ataylab ilmni yashiradi, maxsus yashiradi. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, juda ham qiziqda. Jamiyatimiz nima rivojlanmaydi, to'g'ri rivojlanish yo'liga o'tmaydi degan savolga, demak, aldanish uchun, aldanayotganlik uchun. Xalq aldanmaydigan bo'lsa, 1 minut, 1 kunda og'darib tashlaydi ularni. Lekin uni aldovchi allaquluqlar bor, allaluvchi. Jahongir Muhammadlar bor, namoz nur mo'minlar bor, hatto kishilar eng haligi Muxtor Aliylarni aytmayman, hozir hamma uni tanqid qiladi. U juda ham uni qora botirga aylantirib yubordi o'zlari. Ana Muhammad Hamid Sodiq bor-ku, Muhammad Hamid bir narsa haligi arab tilini o'rgatadi, ismlarisini yo'q, Oriqdan kelgan bir yigit. Juda zo'r yigit, juda yaxshi arab tilini o'rgatadi, lekin u mavjud bilimlar asosida, ya'ni ungacha bo'lgan
kitoblarda yozilganlar sani. Gap shundaki, sizlar bilayotgan odamlar, chiqayotgan odamlar, hattoki motivatorlar o'zlarini fikrini bildirmaydi. Kitobda bor narsani o'zining nomidan gapiradi. Mana kitobda mana odam aytgan deb har doim aytish shart emas. Masalan, 18 yosh, 20 yosh, 30 yosh ana boringki, motivatorlar to'lib ketgan. Deli Karnegilarda yo boshqalarda gaplarini men shu kitobdan shu joyini oldim mana perevod deb aytib o'tirmaydi. O'zining nomidan aytaveradi. Misol uchun ahmoqning 7-ta belgisi deydi. Yana qaysidir avtordan olgan yoki qanday biznesni yo'lga qo'yish kerak, mana buni qisqada deydi. Bular hammasi kitobda, internetda, hamma joyda bor. Yo ingliz tilida, yo rus tilida, boshqa tillarda ham bor. Ularni o'zlariniki deb olib chiqadi. Buttani nimaga o'xshab? Sanjar Xo'jaga o'xshab, yoki bo'lmasam Nizir Abdikarim, Hizrmi deb Abdikarim, chunki o'zidan qo'shgan joyida u sразу sharmanda bo'lar. Hali fizik, biolog bir narsa olimlar kiribdi, pechga sal ko'tarilgan ekan dedi. Umuman konveksiya qonunlariga, fizikani qonunlariga noto'g'ri, maktab o'quvchilari ham u noto'g'ri ekanligini biladi. U Nizir Karim u narsani tushunmaydi. O'zidan qo'shgan joyida sharmanda bo'laveradi. Tushunyapsizlarmi gapirayotgan? Ular faqat artistlar, tovush generatorlar. Ko'chadagi odam soqolini ko'rsatdi, sochini ko'rsatdi, ko'zoynagini ko'rsatdi. Tamom bo'lsa. Mana Sheral Jo'rayev haqida gapirdim, Abdulla Oripov haqida gapirdim. Odamlar aytyapti, nohotki deyapti. O'ylab ko'rmaganda bo'lmasa hammasi biladi uni. Uni fikrlash uchun formularni ochib tashlash kerak. Masalan, Jahongir Muhammad o'sha prezident saylamasa, birdan saylab tomonga strelka qilishini ham hech kim yashira olmaydi. U nima? Tomaris dedi. Tomaris nima qilgani eslaydi. Demak, bular hammasi shularni manipulyatsiya qiladi. Chiroyli manipulyatsiya qiladi. Falas qilinglar, kim agar haqiqatan shunaqa bo'lsa, endi o'sha 10 milliondni olmagan deb, chunki menda fakt yo'q. Agar falas qilinglik olgan, shuning uchun ham shunaqa anaqa qildi. Deylikda endi falas qilinglikda. U shayton deysizlar. Biz xalqni qiynayapti bu kalamushlar, korrupsionerlar. Ular jirkanchlikmi yo sizlarni aldamasa Jahongir Muhammad o'sha 32 yildan beri sizlar tomon bo'lib soxta Karimov bilan kelishilib muxolifatga aylantirilgan o'sha Turkiyadagi Muhammad Solih bu jurnalist bular spetsialni vinilyat qilingan chetga o'sha muxolifat sifatida va xalqni aldash uchun foydalanayotgan bo'lsa oxirgi marta o'sha saylov darajasida kim ko'proq jirkanchilroq? Chunki siz düşmanda agar 100-100 front ko'rsangiz, unga qarshi kurashasiz. Siz ishongan fikrlarga, fikran ishonganlar siz chavutursa, chavutsa davom etursa. U kim siz uchun eng xavfli? Ana shu Jahongir Muhammadga o'xshagan, yo Muhammad Solihga o'xshagan, yo Alaqulov, Xudoy qudrat nazari yoki Abduqodir Mo'minov, yoki bo'lmasam Ozodlik, ana u nima? Sarvar Usmon. Sarvar Usmonlarga oldin kelar ekan. Birinchi bu ozodlikka nimaga ishga kirganlar yuragi achishar ekan chunki odamlar o'lgan, adolatsizlikka qon, o'ldirilganlar, zo'ravonliklar, adolatsizlik, haqsizliklar haqida hech kim sud na sud yordam beradi, na hukumat yordam beradi, ular bularga yozar ekan ishonib, rasmlar jo'natar ekan. Ular ilgari ularni ko'rib yuragi bunday nima bo'lar ekan. Keyin yuraklari toshga aylanib ketgan. Baribir soqqa yo'q ulardan, rahmatlari yo'q, baribir oddiy xalq qiynalgan xalq bir tin chiqarib bera olmaydi. Yana korrupsionerlarni ishini bajarturgan. Mana gap qayerda. O'shandasi o'sha Pragada meni eshitishim bo'yicha ana shu ozodlikda ishlaydiganlarni seli binolari bor ekan. Arendaga berib qo'ygan ekan. Qaranglar, qaysi puliga. Buni surishtiradigan odam bor. Ular biznesi bor. Demak, sizlarni aldanishlaringiz hisobiga o'sha Karimovdan misol uchun manfaatdor bo'lgan deylikda. Manfaatdor bo'lgan bo'lsa o'sha ana Jahongir Mahmudov 10 million deylik, men ishonmayman, ishonmayman, yolg'on. Falastinlar shunaqa qilib sotib olyapti. U 10 million, keyin yana 10 million bergan bo'lsa, 20 million dollar qayerdayu? Xalqni turmush darajasi 20%, 35 million xalqning 20% yaxshilanmaganligi nima qayerda? Ko'rasizlarmi qanaqa? Milliard, 100 milliardlarda ular o'g'irlashiga bular sharoit qilib beryapti. O'shaning uchun biz formulani ochishimiz kerak. Mayli endi. Demak, Jahongir Muhammadning nisbatan aqlliroq va uni fosh qilish qiyin bo'lganligi uchun men o'sha narsani ochdim. Chunki hamma menga protest qilishni boshladi. Sen kimsan Jahongir Muhammadni tanqid qilib deb. Men bor yo'g'im moddalarga almashtirdim. Hali atomlarga,
nukleitlarga ajratadigan bo'lsam hech qanaqa savol qolmaydi, lekin afsuski menda vaqt yo'q. Lekin menga agar proteslar chiqsa, yo'q, mana shu yerdan gapingiz xato desa, men harakat qilaman materiallarni topishga va isbotlashga. Dalshi o'sha hech qanaqa aybi yo'q diniy masalalar bo'yicha men nimani aytmayapman. Muxtor Ali aytibman, uni xalq bilib bo'lganda, uni oldidan men chiqqanman. O'sha Muhammad Hamid degan o'qituvchi yaxshi odam deyapman, kamtar o'rgatyapti, lekin unda ham mana Jahongir Muhammadda ham o'sha qolgan nimalarda ham men tanqid bilan chiqqanlarimda-da, yoki o'sha Shizatxon, Qudrat Xo'jayev, hammasini haq tanqid qildim, asosan tanqid. Bularda nima bor? Yoki bo'lmasam nima Bo'ronov, Anvar Bo'ronov, o'sha tilchi, o'sha etimologiya bilan shug'ullanadi. Bular nima uchun men bularni hattoki o'zlarini kanaliga, kommentlarga yoki yozib messenjerga yozsam menga ko'rmasdi. Bularda kibr bor, kibr. Jamiyat meni qahramon qildi-ku, men yolg'onmi, rostmi qahramonman, bu kim bo'pti deydi-da mana gapiradi. O'sha eng bularni ichida eng yaxshisi, tozasini olaylik. Bu Muhammad Hamid. Muhammad Hamidga aytdim. Malik Yomiddindagi din bu siz aytgandek jazo va mukofot degani emas dedim, konkretni uni oydinda misol keltirdim, din to'liq ta'limotligini keltirdim. Sen oydin deysiz, o'sha oyni oxirgi kunidanda eng katta bo'lgan holat oydin bo'ladi, chunki endi tugayapti-da oxirgi kun, uning uchun qiyomat qayom, o'sha sikl uchun keyin yangi oy chiqadi, yerdagi sivilizatsiya uchun ham qiyomat qayom. De in, de nih bo'ldi, in to'ldi degan, yakunlandi degan. Bularni tushuntirdim. Undan tashqari mana bugun oldindan balkim aytgandirman, yana tushunib qaytaraman, mana shu narsani qaytarishim kerak. Dinozavr degan narsa bor. Bu hamma tillarda dinozavr degan yo'q bo'lib ketgan degan, chunki de in yakunlangan degan, tamom bo'lgan, bitgan degan, tushunyapsizmi? Uni men etimologiyasini chiqarganman. Yana nima deganman? Mana yahudiylarda, mana kim yahudiylarni yaxshi bilsa, o'rgangan bo'lsa, yahudiy do'stlari bo'lsa tushuntiringlar. Bu ortodokslar, ya'ni hasidishlar hech qachon davlatni, mana sud idoralariga murojaat qilmaydi. Chunki ular hech qanaqa o'g'irlik qilmaydi, ularda haligi nima borda? Haligi nechta 10 tami xudodan nimasi tufayli mana senga mana yer, senga mana bunaqa bunaqa yaxshi tomonlar, keyin egiptliklarni nima jazolagan, xudoni jazolaydi deganda men ko'rdim. Juda ham ko'p narsalar bunaqa bo'ladi, hammasi bo'lyapti. Oxirida aytgan o'zini bolalarini o'ldiradi hattoki degan solchinda. Ana shu abort qilayotgan rasmgacha ham bor, u oldingi kitoblarda. O'zini haligi tug'magan bolalarini o'ldirishni boshlaydi degan. Xuddi o'shani haq ekanligi yo o'shani haq bo'lishini dunyo harakat qilyapti. Mana gap shunda. Farqi yo'q, qaysi birinchi, qaysi ikkinchi. Oldin fikr shakllantiriladi, keyin amaliyotga o'tadi. Faqat unga ishonish kerak va ishongan bo'yicha harakat qilish kerak. Dunyo demak jazolanish kerak, o'sha bolalarni o'ldirish kerak deb agar harakat qilsa, dunyo lobbilari o'shunga keladi va keldi ham o'sha. Qaraylarda gap qayerda. Ilgari diniy jamiyat bo'lgan, unda mana shunaqa hozirgidaqa prokuratura, sud, bu narsa degan konstitutsiyani o'rnida misol musulmonlar qurgan bo'yicha yashagan, xristian mamlakatlari Bibliya bilan, iudiylar bu Tavrot bilan yashagan, ya'ni o'zlarini diniy formulasi bilan, hech qanaqa bunaqa yuridika bir narsa bir narsa, ular diniy bo'lmasa hammasida o'sha huquq qismi bor, o'sha Qur'onda ham bor, yoki masalan mana yahudiylarda Rambam deydi, ya'ni qonunlar kim bilan qanaqa aloqa qurish kerak, masalan o'shalar o'zini birodarini, ya'ni yahudiyni aldash kerak emas, lekin yahudiy emasda alda degan joyi yo'q, o'z-o'zidan shunaqa xulosa kelib chiqadi. Endi qaranglarda, mana shunaqa o'zlarini qonuni bor, musulmonlarda ham shunaqa bo'lgan, o'zingni birodaringga sudxo'rlik qilma degan, bu degan so'z boshqalarga sudxo'rlik qilma degan deyib kelib chiqadi o'zi aslida, lekin musulmon mamlakatlari yo'q, hech kimga sudxo'rlik qilmaymiz deydi. Lekin tarixda o'sha nimada Xazariyada o'sha Kasbiyni g'arbiy chek tomonidagi hozir turklar yashayotgan, Ozarbayjon yashayotgan, boshqa Turkiyani bir qismi,
Kafkasya işte Çiçil'le şeyden başka şeyden teritoriyelerde Hazarya bugün. Ya Ukrayna geçiydi bugün. Yani şu Hazarya memleketi de şu Yahud demesi ge başkaları Yahudiler çıkan. Kendi Yahudiler başkaları çıkan. Çünkü ula en çıraylı kızlarını tellep şu pravitillerge hatın kılı bir işge undagende kendi yolunu kubbusu yapar. Ve buna erişken. Hatın kılı bugüne onun hatınını doğurgan ballarını şu pravitil yani uşan de lideri kılıp çıkarışka hareket kıyın arkanda yolu bile. Kendi kıbılsa o şehirde Yahudiler iyi geldi. Yani başkaları da iyi geldi. Bir yandan Türkiye ile Müslüman memleketi, bir yandan Hristiyan memleketi, iki tamamen kıskanırken ki her daim hiç kaçan muvaffakiyet geçirmeken çünkü bu pul bile satmak hamlesini. Yani İpek yolu, Kıtay bile Avrupa'nın ortasındaki İpek yolunu kontrol eden İran'da, Şimali kısmı şu gibi. Ama şu, şundan keyin bular ichkaridan diversiya qilib turib yengan oxirgi marta. Juda ham qiziq. Bundan keyin Yevropaga qochib ketishgan. Nima demoqchiman? O'shanda ko'pchilik Yahudiga o'tib ketganligini sabab turkiylarni qolganlari ham ancha munchas. Chunki masalan savdolar, uchta savdolar, bittasi xristian, bittasi yahudiy, bittasi musulmon. Yahudiy tez boyib ketgan. Bilasizmi nima uchun? U protsent hisobiga boshqalarga qarzga tavar bergen yoki qarz bergen. Xuddi hozir banklar qilayotgan. Qolganlar unaqa qilolmagan sudxo'rlik. Demak, u savdogarku, u endi dinlar shakllanayotgan. Xristian ham endi bo'ldi, musulmonlar ham endi bu ham qaysini tanlov bo'lganda, nafs tanlovi bor-ku baribir. Sizlarniki yahudiy ma'qul bo'lgan, ma'qul yahudiyga o'tib ketgan. Yahudiy bo'lsa, u uni dini, ya'ni uni qonuni, hozirgi u davlat konstitutsiyasi bunga qarshi deydi. Bu zabret yo'q deydi, o'shga qarab ketadi-ku, masalan, odamlar siyosiy boshpana so'ragan. Oldi o'zi diniy qonunlar bo'lgan bo'lsa, o'sha konsept nuqtai nazardan qaraganda, demak, men savdogar bo'lsa, men pulimni ko'paytirishim kerak, menga mana din ma'qul, aytaylik. Yahudiy dini ma'qul, chunki men protsent ola olaman, deydi-da, ko'ryapsizlar gap qayerda. Yoki bo'lmasam, shimol xalqlariga, masalan, sen cho'chqa yemaysan, musulmonga o'tasan, men cho'chqa yemasam, menga Lütfi Müslümanlar kadar Hristiyan makul. Maşlaki tellevler bu gende, başında. Şimdi asla mı yapıyordu? Bunu yaşlar çukur uğurgen çıktı. Bir tane ki adamlar Müslüman bu komagen, yok ki Hristiyan, yok ki Yahudi bu komagen. Malum bir tellevler bu gende aldığında. O aldığında bu. Mene yine uşa ailede tuğulgelerde onaki tellev yok. Lekin uşa peyti tellevler bu gende. Demek ki ki uşa peyti hiç kanaka başka konstitusiya, prokuratura hazır gide kalmaz. Hemen dini konular bu gende. Demak u din to'yra deyishadi-da bular, ya'ni yahudiylarda hozir ham bir-birini o'sha sud bo'yicha qiladi. O'sha eski yil 5700-yil yangi yilini nishonlaydi. 5700-yil. Bizniki ham shunaqa bo'lgan turkiylarda, undan ham uzoqroq bo'lgan, lekin uni qani endi bizni nimalar tiklasa. Biznikini barbod qildi-ku. Arablar kelib hijriyga o'tkazdirdi. Keyin xristianlarni, o'rislarni nimasi bo'lgandan keyin bu Yesus Kristus yil nomasi bilan bo'ldi. O'zimiz yil nomamiz qayerga ketdi? Mana gap qayerda. Demak, o'sha tanqid qilayotgan o'sha sallalik, kallasi sallali soqollilar aytinglar, sen qaysi til bilan nima qilsan? Mana bugun 25-yanvar 2023 deb aytasan-ku, yozasan-ku, nimaga hijriy yil bilan yozmaysan deb aytinglar o'shanga. Qisqasi o'sha mana shu yahudiylarni ota do'stlarini biladiganlar biladi, bular hech qachon sudga bormaydi. Hech qachon. I sudni o'zlarini diniy sud nima sud qiluvchilari bor, uni borib turib din to'yra deyishadi. Ya'ni Tavrot asosida sud qilinadi. Ajrashadigan bo'lsa ham. Misol uchun kimga qancha mulk qolish kerak, masalan, bola kimga bo'lish kerak, bunaqa narsalarda ham o'sha huquqshunoslar, diniy huquqshunoslar hal qiladi. Albatta, ular sadirjanasi, ular oyligi ham bor, ularga to'laydi kerak bo'lsa. Xuddi sudga nima qilganda, ya'ni chastni advokatga pul to'laganingizdek. Lekin ular Tavrot bo'yicha qiladi. Uni, bular bilasizmi nima deydi? Sud qilaman degan so'zni din to'yra deydi. To'yra degan Tavrot, din deydi. Sizlar o'ylamang, demak, ha, bular dunyoviy sudmas diniy bo'lganligi uchun din to'yra. Yo'q, bu din to'yra eskidan kelgan. Din degani yakuniy degani. Yakuniy xulosani beradi o'sha qozimi nima bo'lsa, diniy qozi, tushunyapsizmi? Ya'ni din degani bu yakuniy degani yahudiylarda.
yakuni Tavrat bo'yicha xulosa qilishdi yani. Tavrat yaxshi bilishasiz, Tavrat bo'yicha demak, sen buncha yil yashagansan, buncha bolang bor, shuncha pul to'lashing kerak, mashina senga, uy bunga deb turib, Tavrat bo'yicha nima qiladi? Ya'ni yakuni degan Tavrat. Dinozavr degan yakunlangan, yo'q bo'lib ketgan, qirilib ketgan degani. Yaumiddindagi din degani din so'nggi kun yoki qiyomat kuni degani, oydin degani, oydin mana oy endi tugaydi degani. Tugash kuni degani, ya'ni qiyomat qayom degani. Lekin shu narsani men olib chiqdim o'sha Muhammad Hamidga yetkizinglar dedim. Ular unga yetkizgan o'quvchilar. U menga chiqib yoki bo'lmasa boshqa so'zlarda ham xatosi haqida so'rashadim menga. So'rashmaydi, chunki ularda kibr bor-da, baribir. Kibr nimadan iborat? Jamiyat bizni qahramon qilib qo'ydi-ku, demak bizni tan olyapti-ku, menga shuncha popchik bor, shuncha like bosyapti-ku. Demak men iyerarxiyada yuqori turibman. Mahmudjon Qo'chqor kim bo'lib, hech kim tanimaydi, velosipedda yuradi. Na akademik, na boshqa. Mana shunaqada tushunyapsizlarmi? Xuddi Jahongir Muhammadovga men solishtirayotganda, ya'ni mohiyatini shaklda solishtirayotganda, bugungi kun shaklokratiya, olim, ilmlar qadrlanmaydi, shuni yaxshi bilinglar. Bu narsa dunyoni boshqaruvchilar qilgan, ya'ni ilm va olimlar qadrlanmasin, boshqaruvga faqat ilmsizlar kelsin deb turib, siyosat, iqtisod, sotsiologiya, shunga o'xshagan sotsial ijtimoiy fanlarni hammasini fanni ichidan fanni olib tashlagan. Fan, ya'ni science bu faqat fizika, kimiya, biologiya. Asosan fizika. Fizikadan kimiya ajralgan, kimiyadan biologiya. Fizika. Ana shu fizikani tili matematika. Demak, bu narsa yo'q. Hozirgi faylasuflarda bormi shunaqa? Shunaqa nima bormi? Shunaqa nima bormi shunaqa? Nima deylik? Matematikadan, astronomiyadan, kimiyadan, fizikadan qiladigan falsafa kabirasini bironta professorini, akademiyani bilasizlarmi? Bo'lmagan. Lekin bizning bobolarimiz hammasi filosof yoki faylasuf deb turib, keyin astronom, matematik, bir narsa ketavergan. Hammasida. Hamma olim bo'lsa-ku faylasuf bo'lgan. Undan keyin matematika ham bo'lgan, astronomiya ham bo'lgan. Demak, u faylasuf degani fizika, ya'ni tabiat mantig'i. Tamom masalan, mana shundan kelib chiqadi. Dunyoni boshqaradigan ataylab soxta olimlarni tayyorlash uchun PhD, PhD degan toni bor, ichida ilmi yo'q. Faqat O'zbekistonda emas, dunyoda. Shunaqa tushunarli. Mayli, bo'lmasam savollaringni beringlar. Bu kibrlarga biz nima qilamiz? Jahongir Muhammad til bo'yicha qaysi fikrimni takrorladi, uni menga yozinglar. Muhammad Hamidga yozinglar. Yana u kamtar odam. Nima qilaman? Xuddi alif, lam, mimni chiqara olmaganda hech qachon chiqara olmaydi. Men alifni chiqardim, qolganini ham chiqarib beraman. Xayr, salomat bo'linglar.